Assalomu alaykum. Keling qo'shni. Voy, assalom o'g'lim. To'y etgani kelgandim. To'ylar muborak bo'lsin. O'g'lingizga tayyorlab ayting, to'yga boringlar. Xo'p, boramiz. Rahmat, sog' bo'ling. Boramiz, xo'p. Yuragimni umid ipim uzib kelding. Yor-yor chalib yuragimni ezib kelding. Nechun ahdu paymonimni buzib kelding. Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Ne qilishni bilmayman devonadek. Rashk o'tida yonarman parvonadek. Bo'lib qoldim yon qo'shnimga begonadek. Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Mahallangda qolib ketsang bo'lmasmida? Yo u yerda senga tole kulmasmida? Boshqa yigit qo'shnimchalik sevmasmida? Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Yuragimni umid ipim uzib kelding. Yor-yor chalib yuragimni ezib kelding. Nechun ahdu paymonimni buzib kelding. Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Sog'inchlarim bo'g'zimga yetganmada, Firoq daryo yo qalbimdan o'tganmada, senga boshqa yigit qurib ketganmada, qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Jonim bilasam. Xo'sh. Ertaga mana shu yerda ko'rishaylik. Senga bir juda ham bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yganman. Yo'g'e? Ha. Seni yaxshi ko'raman. Bu sovg'a hech qachon sendan chiqmaydi. Sovqotib ketdi. Sovqotdingmi? Yur ketdik. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Kech choy ichamiz. Yo, oy choy ichmayman. Haligi sizga gapim bor edi. Qo'shni mahalladagi Ravshan akaning qizi bor-ku? Ha. O'shalarnikiga sovchilikka borasizmi degandim. Borayman. Oye. Boraman bolam, boraman. Borasiz-a? Boraman. Senga bexos tushgan o'sha ko'zim qurusin. Yurak bag'rim armon bo'lgan so'zim qurusin. Ostonangga qadam qo'ysam izim kuysin. Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Mahallangda qolib ketsang bo'lmasmida? Yo u yerda senga tole kulmasmida? Boshqa yigit qo'shnimchalik sevmasmida? Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Yuragimni umid ipim uzib kelding. Yor-yor chalib yuragimni ezib kelding. Nechun ahdu paymonimni buzib kelding. Qo'shnimga ham kelin bo'lib kelasanmi? Oye, bu yerdan ko'chib ketaylik. Xo'p bo'lam, xo'p.